28 Rabiul Avvalda Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam Medine'ye karab yolga çıktılar. Resulümüz Aleyhisselam bir azgine yürgenlerden keyin Salim ibn Avf degen kişinin masken tutgan joyiga, yani Ravuna degen joyiga kelganlari de 100'den artık adamlar birge ediler. Mana şu joyda Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam tarihte birinci bor, ilk bora cuma namazını okudular. Unga qadar cuma namazı o'qilinmagan edi. Mana shu kuni birinchi marta cuma o'qidilar. Mana shu joyda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi marta xutba qildilar. Bilasizmi azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ummatlariga birinchi marta jumada xutba qilyapti. Eng asosiy e'tiborini sadaqa qilishlikka qaratdilar. Sahobalarga qarab turib, sizlar sadaqa qilinglar. Agar sadaqa qilishlikka hech narsa topa olmasangiz, yarimta xurmo berib bo'lsa ham sadaqa qilinglar. Mana shun bilan o'zlaringizni do'zaxning o'tidan uzoqlashtiringlar. Agar yarimta xurmo topa olmasangiz, yaxshi so'z bilan sadaqa qilinglar. Bu ham sadaqadir degan ma'nodagi tarbiya qiladigan so'zlarni aytdilarki, hozirga qadar bu bizning qalbimizdan joy oldi. Inson bu dunyoda Alloh azza va jalla bergan ne'matlariga shukronasi uchun albatta sadaqa qilib yashamoqligi kerak ekan. Toki sadaqasi uni do'zax o'tidan uzoqtirar ekan. Chunki ayni mana shu xutbada payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam u dunyoga borgan bandasidan Alloh senga u dunyoda rizq bergan edim, umr bergan edim, hayot bergan edim, shuncha narsa bergan edim. Bu yerga nima olib kelding desa, inson o'ngu chap tomonlariga qarar ekan, orqa va oldiga qarar ekan, do'zaxdan boshqa narsa topa olmasan xijolat bo'lib qoladigan holatdagi voqeiliklarni ham sahobalarga aytib berganlar. Ana shundan kelib chiqib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hammani yaxshilikka, ezgulikka chaqirdilar. Bu islom olamidagi birinchi xutba edi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Cuma'nı oku bu genlerden kegin Yasrib şahrının merkezi yani Medine'ye karab kirib oldu.